Yo'llarda transport vositalari tartib bilan harakatlanishi, piyodalar yo'lni xavfsiz kesib o'tishlari, tegishli belgilar o'z o'rnida o'rnatilganligi hamda yo'l chiziqlarining sifatli chizilishiga ham bog'liqdir. Yo'llardagi yotiq chiziqlarni sifat jihatdan yaxshilash, ya'ni ma'lum muddatga qadar holatini yaxshi saqlanishini ta'minlash, sifatli bo'yoqlardan foydalanish borasida yo'l harakati xavfsizlik xizmatining eksploatatsiya montaj bo'limi xodimlari tomonidan doimiy ravishda o'rganishlar Bo'yoqlar bo'yicha sinov ishlari olib borilmoqda. 2023-yilning oktyabr-noyabr oylarida ta'mirdan chiqqan poytaxtdagi Nukus ko'chasida yo'l yotiq chiziqlari chizilishida yangicha uslubdan foydalanildi. Ushbu chiziqlar yo'lga boshqalari kabi chizilmaydi, balki qoplama ko'rinishdagi sovuq plast bo'yoqlari quyib chiqiladi. Nukus ko'chasidagi yo'l yotiq chiziqlari o'zining sifat jihatdan samarasini yaxshigina ko'rsatdi. Endilikda mazkur bo'yoqlar bilan poytaxtning boshqa ko'chalarini ham belgilash ishlari davom ettirilmoqda. Mirzo Ulug'bek tumani Dormon yo'li ko'chasidagi eskirgan yotiq chiziqlarni maxsus texnikalar yordamida o'chirish ishlari olib borildi. Chiziqlar o'chirilgandan so'ng yangi sifatli qoplama ko'rinishdagi sovuq plast bo'yoqlarini quyish ishlari 3 kun davomida amalga oshirildi. Mazkur yo'lda oq rangli uzluksiz 1-1, undan oldin 1-6 va uzuq-uzuq bo'lgan 1-5 chiziqlar, chorrahaga yaqinlashganda esa harakatlanish yo'nalishini ko'rsatuvchi 1-18 chiziqlar va to'xtashni taqiqlovchi sariq rangli 1-4 chiziqlarni o'z o'rnida belgilash ishlari bajarildi. Tasvirlarda bo'yoqlarni quyish jarayonini kuzatsangiz, uning sifatini ham osongina payqash mumkin. O'zining sifati va holatini ko'p muddat saqlay olish jihatdan ustunlikka ega bo'lgan bo'yoqlar bilan boshqa ko'chalarni ham belgilash ishlari albatta davom etadi. Maqsad yagona, harakat ishtirokchilari uchun qulayliklar yaratish va ularning tartib bilan harakatlanishini ta'minlashdir.